Og'ir kasallikdan dori-darmonlar va operatsiyasiz qutulish mumkinmi? Nuqtalar bilan ishlash, kineziologiya orqali og'riqni bir muolajada to'xtatish va darddan butunlay xalos bo'lish mumkin. Agar men muskulni tekshirganimda kuch bo'lmasa, boshida o'zi kuch bo'lmaydigan bo'lsa, qaysidir nerv sohasida qisilish bo'lishi mumkin. Mana shu muskulga bog'liq qaysidir sohada problema bor. Uni topib davolayman. Men bilan birga bajarilgan amaliyot davomida qayerlarimda og'riq borligi va rivojlanayotgan kasallik aniqlandi. O'ng oyog'ingizda kuch bor, chap oyog'ingizda kuch yo'q, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu primoy mirsi jivata deydi, ya'ni tizzadan to qoringacha bo'lgan to'g'ri tushgan muskullar bo'ladi. Shu muskullaringiz ishlamayapti, hozir shuni sababini qidirib topamiz. Va uni bartaraf etish ustida ishladik. Hozir bu qisilgan joyi ozgina manual terapiya qo'shib bartaraf qilish harakat qilamiz. Bu muolaja 10 daqiqada natijasini berdi. Uje oyog'ingizni turniket tortilsa ham bo'ladi. Kineziolog oldiga kelgan bemor rekord darajadagi grijasidan operatsiyasiz xalos bo'ldi. Ularni 3 marta kurs lechenini qilganimizni o'zida 18 mm'lik grijamizni 4 mm'ga protruziyaga tushirdi. Kineziolog o'ng oyog'i chapidan 1 cm kichik bo'lgan qizning oyog'ini bir muolajada ikkinchisiga tenglashtirib qo'ydi. Qanday qilib? 9 sinf qiz bola bitta oyog'i 1 cm kichkina. Butun gavdani bir tarafi, bitta tomoni tepa deydi. O'sha emotsional korreksiyadan keyin 2-3 minutlik davom olishdan keyin joyiga tushdi. Tizza, jigar, buyrak, oshqozon, xullas bir joy og'risa, muammo aslida boshqa joyda bo'lishi mumkin. U qanday aniqlanadi? Chunki har bir ichki organ qaysidir bo'g'im yoki qaysidir muskul, qaysidir suyaklar bilan bog'liq bo'ladi. Oshqozonmi yoki siydik yo'limida birinchi bosib ko'rdim sizda. Keyin oyog'ingizga kuch keldi. Demak, tanangiz aytayapti, shu oshqozonim bilan siydik yo'limda muammo bor. Suyak yemirilishi, bo'g'imlar bilan bog'liq muammolar, grijadan dori-darmon va jarrohlik amaliyotisiz qutulish mumkin ekan. Klassik tibbiyotda tizzangiz og'riyotgan bo'lsa, tizzangizga davo muolajalari qilinadi, bunda dorilardan foydalaniladi. Og'ir holatlar bo'lsa operatsiya qilinishi mumkin. Kineziologiyada o'shaning sababi topiladi-da, sababi davolanadi. Davo usullari, muolajalar va suhbatni o'tkazmasdan tomosha qiling. Like bosish va izohlarda fikr bildirish esingizdan chiqmasin. Global TV. So'nggi 3 yil ichida suyak yemirilishi, tizza bo'g'imlar bilan bog'liq muammolar nafaqat yoshi katta insonlarni, balki yoshlarni ham og'riqli muammosiga aylanib qoldi. Umuman olganda bu kasalliklarni dori-darmonsiz ham, operatsiyasiz ham davolash imkoniyati borligiga ishonasizmi? Kineziologiyada buning imkoniyati bor. Hozir yonimda Toshkent shahridagi Delta klinikasini mutaxassislari, ya'ni kineziologlarni taklif qilganmiz va ular bilan mana shu masalada sizlar bilan suhbat olib boramiz va o'ylaymizki, bu siz uchun foydali va sog'lig'ingiz uchun manfaatli bo'lishiga ishonamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Demak, o'zingizlarni bemalol tanishtirib olishingiz mumkin. Men Rahmatullayev Elmurod Muzaffar o'g'li, Yunusobodda Delta klinikasida kineziolog, vrach-kineziolog bo'lib faoliyatimni boraman. Men Toyirov Sherzod Ergashevich, Delta klinikasida vrach-kineziolog bo'lib ish faoliyatimni olib boraman. Bu qachon kirib keldi O'zbekistonga? Avval bormidi, deylik 10-15 yil ilgari yoki qaysi davlatda rivojlanganida? Yo'q, asosan kineziologiya Yevropa davlatlarida birinchi rivojlanib kelgan. O'zbekistonda yo'q bo'lgan bu narsa. Bu narsa kirib kelganiga bir 2-3 yil bo'lib qoldi. Oldinlari bo'lmagan, oldinlar faqat shu xalq tabobati yoki shu hozirgi meditsina bilan faqat davolanib kelingan odamlar. O'zbekistonda bu kirib kelganidan beri endi odamlar bilishni boshlayapti bu narsa, kineziologiyani. Chunki biz hozir o'zimiz ham ularga tushuntirgunimizcha ozgina qiynalyapmiz, to'g'risi. Bu qanaqa davo muolajalarini o'z ichiga oladi? Kineziologiya birinchi o'rinda mishni testirovaniya deyiladi, ya'ni muskullarni holatini kuchaytirib berish yoki ishlatib berish ishlamaganini. Keyin undan keyin u muskullar oqibatida ishlamaganini oqibatida kelib chiqqan kasalliklarni bartaraf qilinadi va keyin o'sha kasallik kelib chiqib bo'lgandan keyin o'sha kasallikni ildizini, ya'ni negizini topib, o'sha kasallikni bartaraf qilamiz. Ko'proq bizga tashrif buyuradigan bemorlar ko'prog'i hozir ko'k sartroz, suyak yemirilishi, ya'ni yoki grija bilan ko'proq kelishadi. Klassiki meditsina, ya'ni o'zimizning klassik tibbiyotdan farqi kineziologiyani. Kineziologiyada klassik tibbiyotda tizzangiz og'riyotgan bo'lsa, tizzangizga
davo muolajalari qilinadi. Bunda dorilardan foydalaniladi. Og'ir holatlar bo'lsa operatsiya qilinishi mumkin. Kineziologiyada o'shani sababi topiladi. Tizza og'rig'iga ichki organ yo organizm emotsional holati, qondagi buzilish yoki boshqa bo'g'imdagi muammolar sabab bo'layotgan bo'lishi mumkin yoki tizzaning o'zida bo'lishi ham mumkin. O'sha sababi topiladi-da, sababi davolanadi. O'sha sababi topib davolanganligi uchun lichiniyadan keyin, davo muolajasidan keyin tizzadagi og'riq bemorda qaytib kelmaydi. Klassik tibbiyotda ko'pincha o'sha tizza davolangandan keyin bemorlarda ko'p eshitamiz, 2 oy, 3 oy og'riq qoldiruvchilardan keyin yaxshi yurdim, 2-3 oydan keyin yana og'riq boshlandi. Chunki bu kasallikni sababini davolashmasdi. Agar tizzani o'zida bo'lsa sabab, o'sha lichiniyadan keyin yaxshi bo'lib ketadi butunlay. Lekin sababi ko'pincha boshqa joyda bo'ladi. Kineziolog o'sha sababini topib, o'sha sababini bartaraf qiladi. Ko'pchilikda o'sha tizza bel og'rig'i, oyoqlardagi tortishish, holsizlik avjogandi, ya'ni suyaklar bilan bog'liq muammolar, bo'g'imlar bilan bog'liq muammolar. Keksalardan tortib, yoshlarda ham hatto kuzatilayotgan holatlar ko'p. Buni kelib chiqish sabablari, omillari nima? Buni kelib chiqish sabablari, asosiy sabablardan bittasi bu kam harakatlik hisoblanadi. Hozirgi hayot tarzimizda kam harakatlik juda ko'p, yoshlarda ham, yosh kattalarda ham. Bu kam harakatlikda sababda nima bo'ladi? Organizmda o'zi bor bosimda og'irlikni ko'tarib turadigan narsa bu muskul hisoblanadi. Muskulda agar sizda vesingiz 70 kilo bo'lsa, muskulingizning kuchi 70 kiloga yetsa, 70 kiloda ham muskul ko'taradi. Bo'g'imlarga, umurtqaga umuman nagruzka tushmaydi. E'tibor bergan bo'lsangiz, sportsmenlarda mishsasi, muskuli yaxshi ishlaydigan odamlarda yursa oyog'i yerga tegayotganini sezmaysiz-da, juda yengil yuradi. Buni muskul ko'taradi ularda. Muskulingizda kuchi qanchalik kam bo'lsa, masalan siz vesingiz 70 kilo, muskulingizda kuchi 60 kiloga yetsa, qolgan 10 kilo suyakka tushadi, umurtqa va suyaklarga tushadi nagruzka. Siz o'sha oyog'ingizda og'ir bosib boshlaysiz, keyin muskulingiz kuchsizlangan sayin sizda og'riqlar kuchayadi. Birinchi navbatda bo'g'imlarda og'riq, keyin suyakda o'zida og'riq seziladi. Lekin buni asosiy sababi mishsalarda bo'ladi. Muskullardagi holsizlik hisobiga bo'ladi. Lichiniyasida ham o'sha muskullardagi holsizlik ketgan sayin, muskullarga kuch kirgan sayin, organizmdagi bosim muskul ko'taradi va suyaklardagi og'riq ketadi. Suyakka lichiniya qilinmagan holatda. Miya buyruq beradi oyoqqa yur deb, oyoq yurdim deb o'sha signalni atchot qilib qaytarishi kerak bo'ladi. O'sha signal o'tadigan nerv sistemalari qaysidir joyda qisilgan bo'lsa, o'sha signal o'tishga qiyin bo'ladi. O'sha qiyinlashgandan keyin nervlardagi signalni o'sha trevojnis beradi. Nervlar trevoga berib, o'sha qaysidir sizni nozikroq tomoningizni topib oladi-da, o'sha joyga og'riq bo'lib yoki qanaqadir achish bo'lib sizga signal berishni boshlaydi. Va keyin agar buni vaqtida bartaraf qilmasangiz, masalan, o'sha og'riq oyog'ingizga slabost bo'lib keldi, kuchsiz bo'lib keldi, tizzangizda, bo'g'imingizda og'riq boshlandi. Agar shu og'riqni vaqtida bartaraf qilmasangiz, albatta bu yana suyak yemirilishiga kelib chiqadi yoki nekroz, shunga o'xshagan kasalliklar avj olib ketishi mumkin. Tizzangizni bukilmagan holatda tekis qilasiz, oyog'ingizni bor kuchingiz bilan tepaga ko'taring, men pastga bosaman. Qattiq. Bo'ldi. Tushiraverasiz. Endi munasini tepaga ko'taring, qattiq. O'ng oyog'ingizda kuch bor, chap oyog'ingizda kuch yo'q, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu primoy mirsi jivata deydi, ya'ni tizzadan to qoringacha bo'lgan to'g'ri tushgan muskullar bo'ladi. Shu muskullaringiz ishlamayapti, hozir shuni sababini qidirib topamiz. Xo'p, yana bitta ko'taring. Bo'ldi. Bosh qo'yasizmi? Ichki organlaringizni birinchi tekshirib ko'raman. Yana ko'taring. Hali ham slabost. Boshingiz shundan qo'yib turasiz. Yana tepaga ko'taring. Yo'q, bu yerda ham muammo yo'q. Bu tarafga qo'yamiz. Yana ko'taring tepaga. Уже тонус кеватыр, сезасызбы? Бойыңызда қысылыш бар, бойын сағасындағы позвоночнигіңіз оң тараптан чап тарапқа қарап қысылған. Боковое смещение дейді. Bo'lgani ya'ni perifilitik impuls miyadagi signal oyoqqa yetib bormayapti. Bizani miya boshqaradi-da. Miya buyruq beradi oyoqqa yur deb, oyoq yurdim deb o'sha signalni qaytarish kerak, atchot topshirish kerak. O'sha signal yaxshi almashmayapti sizda. Shuni hisobiga chap tarafingizda slabost ko'rsatyapti. Hozir bu qisilgan joyi ozgina manual terapiya qo'shib bartaraf qilish harakat qilamiz. Yo'q, yomon qisildi.
Agar hozir qisilgan joyingiz ochilgan bo'lsa, o'sha oyog'ingizga kuch keladi. Zo'r. O'zgardi. Zo'r. Bu test ichki organlarni tekshiradigan test. Hozir shu holatda tepaga qarab ko'tarasiz oyog'ingizni bor kuchingiz bilan. Bu yerda yana silabiz. Uni sin tekshirib ko'taring. O'ng tarafingiz yana zo'r. Ichki organlaringizni ko'ramiz. Yana tepaga ko'taring. Oshqozon osti bezi bilan kompensatorni CD yo'lidan chiqadi. CD yo'lingizda ozgina shamollashlar bo'lsa kerak. Tuz yo'qolgan. Hozir bu o'qiyotganim kineziologiyada 3D korreksiyasi deydi, ya'ni nuqtalar bosilib manipulyatsiya qilinadi. Chavdi o'rganda nima bo'ladi? Telefonda saqlanib turgan knopka bor-ku. Bu ham xuddi shu narsa, miyaga udar bilan hozirgi yaxshilanayotgan holatingizni miyaga saqlab qo'yadi. Xo'p. Kineziologiya bu odamni tanasi bilan gaplashish degandek gapdi. Biz sizni taningizdan so'raymiz, masalan, oshqozon kompensatorni, oshqozon bilan siydik yo'li albatta bir-biri bilan bog'liq bo'ladi. Oshqozonmi yo siydik yo'limi deb birinchi bosib ko'rdim sizni. Keyin oyog'ingizga kuch keldi. Demak, taningiz aytyapti, shu oshqozonim bilan siydik yo'limda muammo bor. Keyin so'radim taningizdan yana siydik yo'lidami ko'proq yoki oshqozondami? Taningiz siydik yo'lini ko'rsatdi. Keyin shuni 3D korreksiya orqali to'g'irlab, smishenasini ochib, keyin sizni miyangizga o'sha sherzod aytgandek saqlanib qilib qo'ydik. Yana qanaqa holatlarda bilishi mumkin odam shu miyasidan kerakli signal o'sha joyga yetib bormayotgan va muammo borligini? Kineziologiyada vizualni testirovaniye deyiladi. Albatta biz har bir kelayotgan bemorni yurib kelishidan boshlab o'sha qarashni boshlaymiz. To yurib keladi, kushetkamizga yotgunicha biz uni 70% diagnostikasini qilib bo'lishimiz kerak bo'ladi. Uni to diagnostikasini qilib bo'lganimizdan keyin yotqizib yana xuddi shu sizga qilingan mishni testirovaniyani qilinadi. Mishni testirovaniyada o'sha muskullarni o'zi bizani muammoli joyga olib chiqadi. Ya'ni qattadir slabist bo'yaptimi? U qattadir qisilgan yoki nimadir muammo bor, o'sha joyi biz topishimiz kerak. U topishimiz ham oson bo'lmaydi, birdaniga topa olmaymiz. Sekinlik bilan ichki organlardan tortib boshlaymiz tekshirishni, to miya va nerv sistemalarigacha borib, o'shalarni tekshirib, bo'yin umurtqalaridan tortib dumg'azagacha tekshiramiz. O'shanda muammolarni topib va uni bartaraf qilamiz. Demak, siz nafaqat bo'g'imlar, balkim ichki organlar bilan ham ishlaysiz bu jarayonda. Albatta ichki organlar bilan ishlaymiz, chunki har bir ichki organ qaysidir bo'g'im yoki qaysidir muskul, qaysidir suyaklar bilan bog'liq bo'ladi. Bitta joyi lechenya qilib, masalan, tizzani lechenya qilib, lekin uni asorati, lekin kelib chiqishi qattalligini aniqlamasdan chiqarib yuboradigan bo'lsak, u bemorga kasalligi chala lechenya bo'lib qoladi. U uzoqqa bormaydi, ya'ni bemor ozgina yurgandan keyin yana og'riq bilan qaytib keladi. O'shaning uchun biz boshidan to oxirigacha tekshiramiz. Ichki organdan bo'ladigan bo'lsa, ichki organlarning siqilishi bordir, yoki apoxeniyasi bordir, yoki zgib deyiladi, ya'ni bukilib qolishi, qiyshayib qolishi, o'shalarni bor, yoki spazmlari bo'lishi mumkin. Shularni bartaraf qila olamiz kineziologiya bilan. 9-sinf qiz bola bitta oyog'i 1 sm kichkina, ikkinchi oyog'idan. Ular shim tiktirganda sezib qolgan. Tikuvchiga qirqtirgan, oldin shim kiymagan ekan, shim olgan, qirqtirgan, bittasini kalta qirqib qo'ygan, janjal qilib yuborgan, urushgan, ikkinchi tikuvchiga olib borgan, o'tdi. Uchinchi tikuvchi keyin oyog'ini o'zida problema, o'zini oyog'ini bittasi kaltak o'deganda, undan keyin bizni topib bizga kelishyapti. Bo'yin, umurtqa hamma joyini ishlab chiqdim, hech joydan oyog'i to'g'ri bo'lmadi. Faqat emotsionalni korreksiya, emotsional nuqtalari bilan ishladimda shunday yotgan holatda ham, oldi holatda ham turganda o'tiring, hamma joyini ko'rayapmi? U bemorda faqat oyog'i kalta emas, oyog'i, chanoq suyagini bittasi tepada, yelkasi bittasi tepada, quloqlari tekshirilganda butun gavdani bir tarafi, bitta tomoni tepada edi. Daje bitta betida ham bittasi shishgan, bittasi kam edi. Bittasi pachaq bo'lib turgan edi. O'sha emotsional korreksiyadan keyin 2-3 minutlik davom olishdan keyin joyiga tushdi. Faqat uni sababini topgunimizcha yarim soatdan oshiqroq vaqtim ketdi. Sababini topganiga 2-3 minutda hammasi joyiga tushdi. Ikkita oyoq bir xil bo'ldi. Emotsional holat juda ko'p kasalliklarni hal qilib berishi mumkin. Butun tanangizdagi og'riq emotsional holat, emotsional nuqtalar bilan ishlaganda birdan yo'qolib qolishi mumkin. Sababi emotsional bo'lsa.
Uchinchi tarafi biohimiya taraf. Biohimiya tarafi bilan klassik meditsinada, ya'ni dorilar bilan ishlanadi. Biz ma'lum holatlardagina dori qo'shishimiz mumkin yoki tabiiy batlardan, o'simliklardan foydalanishimiz mumkin. Ko'proq o'simlik dorilaridan foydalanamiz. Uchinchi asosini tashkil qiladigan struktura ko'proq manual terapiya bilan qilinadi yoki massaj bilan qilinadi. Ya'ni organizmda ma'lum joylarda qiyshayish bo'lgan bo'lsa, umurtqalarda buralish bo'lgan bo'lsa, o'sha joy joyiga keltiriladi yengil massaj yo'li bilan, igna bilan, kinezoterapevtik apparatlar bilan yoki qirsillatish, ya'ni manual terapiya bilan ma'lum bemorlarda o'zini xohishiga ko'ra ishlatiladi bu. Men hozir mana operatsiyasiz ham davolash mumkin dedingiz. Haqiqatan ham amaliyotingizda operatsiyasiz, masalan, grijadan xaros bo'lgan bemor bo'lganmi? Va millimetr qancha bo'lgan o'sha grijani? Albatta, bu holat bizda ko'p uchraydi. Shu paytgacha men o'zimni shaxsiy rekordim grijada 15,5 mm 2 mm protruziyaga tushirganmiz. Shu paytgacha men shu rekordim deb yurardim. Lekin oxirgi shu yilning ichida bir bemorimiz tashrif buyurdilar. Ularda 18 mm grija bo'lgan. Ularni 3 marta kurs lechenya qilganimiz o'zida 18 mm grijamizni 4 mm protruziyaga tushirdik. Operatsiya qildirishga bordilar, ular birinchi bizaga ishonmadilar, operatsiya qildiraman deb bordilar, bizga tavsiya bermadi ularga. Tavsiya bermaganimizdan ko'p holatlar o'zlari kelib ko'rdilar, kasallarimizni orasida operatsiya qilib, yana o'sha именно xuddi o'sha joyidan yana grija o'sib chiqqan. Sababini so'rasa, doktorlarga borib, nega bunaqa bo'ldi deysa, doktorlar, ayrim qo'sh tirnoq ichidagi doktorlar kasallik o'zi bemorni o'ziga to'nkab qo'yishadi. Ya'ni operatsiyadan keyin yo og'ir ko'tarib qo'ygansan, yo qanaqadir nagruzka qilgansan, shuni hisobiga yana o'shadan o'sgan. Vaholanki do posli MRT-larni ko'radigan bo'lsak, biza o'sha grija bo'ladi. 1 mm ham orqaga qaytmagan, kichraymagan ham, kattalashmagan ham. Biza ko'proq maslahat berardi u operatsiyaga shoshmaslikni, chunki grija bu xavfli kasallik emas. U har xil vaziyat bo'ladi, patologik chiqqan tarafga bir xil payt hech qanaqa og'riq bermasligi, asorat bermasligi ham mumkin, bir xil payt kuchli og'riq berib qolishi mumkin. Kuchli og'riq berganda ham buni bartaraf qilsa bo'ladi, u yo'llari bor o'zini kineziologiyada lechenya qilib. Operatsiyadan keyin yana o'sha grija o'sib chiqdi o'sha joyidan deyilyapti-ku. Grijani hamma kasallikda o'zi sababini davolashimiz kerak-da, natijasini emas. Sababi deganda grijani sababi nima bo'ladi? Misol umurtqani o'zi umurtqa suyaklari bo'ladi, tanasi o'rtasida disk bo'ladi. O'sha diskning ichidagi modda, dirildoq modda bo'ladi, gelsimon modda, o'sha oqib chiqqan bo'ladi tashqariga, o'sha nerv tisqib qo'ygan bo'ladi. Bu nima hisobiga oqib chiqadi? Ikkita umurtqa tanasi bir-biriga bosimi natijasida bosim oshishini hisobiga oqib chiqqan bo'ladi. Endi uni operatsiya yo'li bilan kesib tashlaganimiz bilan yana chiqadi. Nimaga? Bugun misol keltirishimiz mumkin. Ikkita nonni tasavvur qiling. O'rtasiga qalin qilib sariyog' surtingda, ikkita nonni qo'ying. Ikkita nonni bir-biriga bossangiz, sariyog' oqib chiqadi. Uni pichoq bilan kesib tashlaganingiz bilan yana bossangiz, yana oqib chiqaveradi. Grija ham xuddi shunaqa narsa. Umurtqaga bosim berilyaptimi, grijani operatsiya qilgan bilan yana oqib chiqaveradi. Biz endi sababini yo'qotishimiz uchun nima qilishimiz kerak? O'sha bosimni olib tashlashimiz kerak. Bosimni olib tashlash uchun umurtqani atrofida har bitta umurtqani o'rtasida kichkina mishsalar bor. Undan tashqari umumiy umurtqani qoplab turadigan uzun mishsalar bor, muskullar. Biz o'zi boshida aytganimdek, qancha yuk ko'tarsak ham, vesimiz qancha og'ir bo'lsa ham, umurtqaga tushayotgan nagruzkani muskul ko'tarish kerak. Umurtqa bir-biriga bosim bermasligi kerak, faqat muskulni o'zi ko'tarib turishi kerak. Endi muskulimiz slabiy bo'ladigan bo'lsa, kuchsiz bo'ladigan bo'lsa, muskul ko'tarmaydi, bosim umurtqani o'ziga tushadida baya grija oqib chiqadi. Biz lechenya qilganimizda o'sha muskullarda tonusini, ya'ni kuchini tiklab beramiz. Muskullarda tarangligi oshadi va umurtqani bir-biridan itaradi. Itarishi natijasida, misol uchun 7 mm grija bo'lsa, 3 kun, 5 kunlik lechenyada u 1-2 mm ga qaytadi. 5 mm, 7 mm, 5 mm bo'ladi. Nerv siqilib turgan joydan ochiladi, og'riqlar qoladi. Lekin o'sha 5 mm grijani keyin biz uyga mashq beramiz, bosim tushmasligini hisobiga u joyiga qaytib keladi. Chunki rezinadagi narsada bosim oshgan sayin oqib chiqadi, bosim kamaygan sayin joyiga qaytadi, tortiladi. Grija joyiga qaytadi. Ko'p holatlarda, ko'pchilikda ham kuzatilsa kerak, ertalabda qanaqadir bo'g'imlar charchagan holatda uyg'onamizda. O'shanda hali ham aytdingiz muolaja paytida, demak sizda o'sha bo'g'imlar dam olmagan, miya o'chmagan holat bo'lgan degan bog'liqligini gapirdingizda, shunga ham to'liq tushuncha berib o'tib ketsangiz.
Albatta u gipertonus kasalligi deyiladi. U agar muskullar vaqtida o'chmasa, o'sha uxlagan paytida u ertalabgacha ishlab chiqadi. Har bittasi qaysidir miqdori, qanchadir miqdori baribir ishlaydi, lekin hammasi ham emas. Qaysidir miqdori yotgan holatimizda uxlagan, miya o'chgan holatida baribir o'chadi ular ham. Agar ular o'chmasa, nagruzka sizning suyaklaringizga ham, boshqa joylaringizga ham ko'p tushaveradi. Xuddi kun bo'yi tik oyoqda turgandek bo'lib qolaverasiz. Agar o'sha muammoni biz bartaraf qilmasak, uje bu miyaga ham, uje psixik narushenyaga olib keladi, miyaga ham charchashiga olib keladi. Ertalabgacha, ya'ni miyangiz ham ishlab chiqadi bu holatda. Biz shuni ham miyani davolashimiz kerak bo'ladi, ham o'sha muskullarni davolab, o'shanda lechenni samarali bo'ladi bizga. Mana shu koksartroz bilan bo'g'im og'riqlari, undan tashqari suyak yemirilishlarida birlamchi alomatlar qanday ko'zga tashlanadi, qanaqa harakatlarda? Suyak yemirilishini boshlang'ich alomatlari yurganda, ozroq yurgandagi holsizlik, bo'g'imlarda og'riq bo'ladi. O'tirib turganda ma'lum harakatlarda bo'g'imlarda qirsillash ovozlari eshitiladi, g'ichirlash ovozlari eshitiladi bo'g'imlarda boshlang'ich bosqichlarida. Oddiy mana koksartrozda oladigan bo'lsak, 4 ta bosqichi bor. Birinchi bosqichlarda unchalik belgilar bo'lmaydi. Kasal o'zida sezmaydi, MRT'da tekshiruvda kelib chiqishi mumkin. Ikkinchi bosqichida bemor ozgina nagruzka, ko'p yurgan vaqtda, og'ir ish qilgan paytda, charchagan, harakat ko'p qilgan vaqtlarida o'sha bo'g'imda, chanoqson bo'g'imida og'riq paydo bo'ladi. MRT'da aniq ko'rinadi. O'zgarish, ya'ni nekroz zonalari ko'rinadi. 3-chi bosqichda bemorda ozroq harakat qilsa ham, ba'zi paytlar tinch holatda ham og'riq bo'ladi. Chanoqson bo'g'imida og'riq bo'ladi, harakat chegaralangan holatda bo'ladi. Ya'ni oyoqni ma'lum harakatlarga qilaman desa, bo'g'im taqalib qolaveradi, chegaralanib qoladi. 4-chi bosqichida tinch holatda ham, yurganda ham og'riq doimiy bo'ladi, kuchli og'riq bo'ladi, harakat ancha chegaralangan bo'ladi. Ya'ni ma'lum harakatlarni qila oladi, chanoqson bo'g'imida oyog'ini ko'p harakatlantira olmaydi. O'sha erta bosqichda murojaat qilmoqchi bo'lganlarga, ya'ni oyoqda holsizlik, qo'lda yoki oyoqda holsizlik bo'lsa, g'ichirlash, qirsillash ovozlari bo'ladigan bo'lsa, bunda murojaat qilish kerak bo'ladi shifokorga. Uni oldini olmasa, keyinchalik yemirilishni keyingi bosqichlarga o'tib ketishi mumkin. Aynan shu muammolar bilan og'riyotgan bemorlar jarrohlik stoliga yotishdan oldin agar sizning yoningizga keladigan bo'lsa, qancha vaqtda va qanday muolajalar bilan sog'lom hayotga qaytish mumkin va bu muammodan xalos bo'lish mumkin? Bu kasallikni bosqichiga bog'liq. Boya aytganimizdek, qancha erta murojaat qilsa, shuncha kam vaqt ichida qilinadi va bemorni o'zi ham shuncha kamroq qiynaladi. Bu birinchi, ikkinchi bosqichlari bo'lsa, 2 kun, 5 kun o'rtasida bo'ladi. Birinchi bosqichlarda yengil, to'g'ri bo'ladi. Ya'ni o'sha birinchi bosqich boshlangan paytda biz mishsalarini, muskullarini to'g'rilab, norma tonus qo'ysak, organizm o'zini o'zi vastanavleniya qilib ketib, o'zini o'zi tiklaydi. Ikkinchi bosqichlarda uje nekroz zonalari paydo bo'lganligi uchun biz u yerda qon aylanishini yaxshilashimiz kerak va muskullarni to'g'rilaymiz. Unda ham 4 kun, 5 kun atrofida ketadi. 3-chi, 4-chi bosqichlarida kurs lechenya bo'ladi. 4 kun, 5 kun, 6 kun lechenya qilinadi. Ma'lum paytga dam oldirishga beriladi uyga va mashq beriladi uyga bajarilishga. O'sha mashqlarda 20 kun, 1 oyga dam olish beriladi muskullar o'zini o'zi tiklab olishi uchun. Va mashq beriladi, o'sha mashqlarni bajarib turadi. 20 kun, 1 oydan keyin yana 3 kun, 4 kunlik lechenyaga keladi. Keyin mana 20 kun, 1 oylikda cho'zamiz. 2 oyga, 3 oyga dam olish beriladi. Keyin yana 2-3 kunga lechenya kelinadi, 6 oyga. Mana shu holatda oboriladi-da yo'qotiladi kasallik. I 3-chi, 4-chi bosqichlarda nekroz bo'lganligi uchun kalsiy, D3, kollagen kabi dorilar qo'shiladi. Ular tabiiy holatda ilik sho'rva, xaladez, o'shanaqa narsalar berilishi mumkin yoki bat mahsulotlari yoki dori shaklida qonda kam chiqdimi tekshirtirilgandan keyin o'sha narsalar qo'shiladi. Lekin bilasizmi, koksartroz bilan mana bu grijani davolashda faqat operatsiyani taklif qilishadi va odamlar ham operatsiyasiz buni iloji yo'q davolashda degan fikrlar bor. O'z umum olganda operatsiya bilan bu muammodan xalos bo'lish mumkinmi va hali bitta intervyuingizda eshitib qoldim, bu yana o'sadi bu narsa degan fikrni ham aytdingiz. O'z operatsiyani taklif qilasizmi o'zi? Operatsiya koksartroz holatda 1-2 darajada umuman keragi yo'q narsa. 3-chi darajada ham, boshlang'ich holatlarda 3-chi darajaga o'tganda ham kerak emas. 3-chi darajadan keyin, 3-chi darajaning oxiri, 4-chi darajada bemorlar og'riq
boya aytganimdek, doimiy og'riqlikni hisobidan operatsiyaga rozi bo'lishadi. Operatsiyaga endi koksartrozni boya aytganimdek sababiga keladigan bo'lsak, o'sha joyda qon aylanish buzilishi va muskullardagi holsizlikda sababiga koksartroz kelib chiqyapti. Suyak yemirilishi. Endi biz o'sha bo'g'imga temir, ya'ni endoprotez qo'yganimiz bilan qon aylanish yaxshi bo'lib qolmaydi. Mishsalarda kuch yaxshi bo'lib qolmaydi. U nima qiladi? O'sha joyga temir qo'yildi, nagruzka ikkinchi chanoqson bo'g'imiga ko'chadi. Ikkinchi tarafda yemirilish boshlanadi. Ikkinchi chanoqda yemirilish boshlangandan keyin u ham endoprotez qilingandan keyin tizzaga o'tadi. Ba'zi kasallarda to'g'ri yaxshi bo'ladi. Bitta bo'g'imga endoprotez qo'yilgandan keyin futbol o'ynaydigan darajada yaxshi bo'lganlari ham bor. Chunki ularda mishsadagi tonus zo'r bo'ladi. Faqat qon tomirda yoki nervda muammo borligi uchun o'sha joyga endoprotez qo'ygandan keyin boshqa joyda muammo bo'lmaydi. Muskullarning tonusi zo'r bo'ladi ular. O'shalarda rezultat yaxshi bo'ladi operatsiyada. 3-chi, 4-chi bosqich bo'lsa ham, o'shaning uchun operatsiya holatlari taklif qilinganda ham operatsiyadan oldin biz lechenie qilsak uni, ya'ni davolasak, muskullaridagi tonusni yaxshi tiklab bersak, qon aylanishini yaxshilasak, keyin operatsiya qilinsa rezultati yaxshi bo'ladi ancha. Operatsiya qilingan taqdirda ham, lekin uni operatsiyasiz ham kurs lechenie bilan olib borib yaxshi qilsa bo'ladi, davolasa. Asosan mijozlaringizning ko'p qismi sportchilarni tashkil etishini aytdingiz boya. Ular uchun qanchalik kerak kinezolog? Albatta, ular uchun juda ham muhim, chunki ularning har bir harakati ertalabdan to kechgacha faqat nagruzka bilan yuradi, chunki ularning shaxsiy hayoti u treniruvkadan iborat bo'lib qolgan. Treniruvkasi u juda ham og'ir. Men o'zim ko'zim bilan ko'rganman ularni qanaqa treniruvka qilishini, qanaqa pitaniya qilishini, qachon uxlab, qachon turishini. Ularda juda ham kuchli toliqishlar bo'ladi, juda ham kuchli og'riqlar bo'ladi, charchoqlar bo'ladi. Shu charchoqlarni, og'riqlarni ketkizib berish uchun, ularni ertangi kundagi treniruvkaga yana kuchaytirib, kuchini o'zini vastanavit qilib berishimiz uchun kineziologiya juda ham kerak hisoblanadi ularga. Ularda ham albatta bo'ladi grija yoki boshqa kasallik bo'ladi. O'sha kasallikni avj olib ketmasligi uchun biz albatta kerak bo'lamiz ularga ertalab yoki treniruvkadan oldin razigrevayshi, ya'ni qizdirib oluvchi, ularni massaj qilib yoki oddiy lechenie qilib chiqarib yuborsak, keyin albatta lechenie treniruvkadan keyingi kelganidan keyin kineziologiya bilan ularni muskullarini yana kuchaytirib, ularni yana keyingi bo'ladigan treniruvkaga quvvatini oshirib berishimiz kerak bo'ladi. O'shanda ularda ham natija zo'r bo'ladi. Chempionatlarida effekti ko'rinadi, o'zligi ham bilishadi, sezishadi. Quloq shang'illashi bilan bog'liq muammolarda ham sizlarda davo muolajalari bor ekan. Shular haqida gaplashsak. Endi quloqdagi shovqinlar aholida ko'pchilikni bezovta qiladigan shovqin muammo hisoblanadi. Buni boshqa kasalliklardan farqi, quloqda doimiy shovqin bo'lib tursa odamga juda yoqmaydi-da, uxlaganda ham, turganda ham doimiy shovqin bo'ladi. Xuddi ular aytadi, quloqimda, men boshimda ichida traktor yurgandek doimiy shovqin bo'ladi deydi. Buni sababidan kelib chiqqan holatda kineziologiyada yoki klassik meditsinada davo muolajasi o'tkazilishi mumkin. Bu quloqdagi shovqinning o'zi patogenez sababi quloqda ichidan ostidan o'tgan arteriyadagi shovqinni quloq eshitadi. Nimaga boshqalarda eshitmaydi desangiz, misol keltirishimiz mumkin, turba. Ma'lum razmerdagi, o'lchamdagi turba. O'shandan suv oqib chiqib turibdi. Shovqini qanaqa? Yarmini qo'li bilan qo'lingiz bilan yopdingiz. Keyin ovozi qanaqa chiqadi? Quloqda shovqini borlarda o'sha yarmi yopilgan arteriyani. O'shaning uchun eshitadi ular. Normal odamlarda yopilmaganligi uchun eshitilmaydi quloqqa shovqin. O'sha arteriyani ovozi bo'ladi. Endi kineziologiya bilan klassik meditsina deganim o'sha arteriyani yopilishiga quloqda atrofidagi muskullarda spazm bo'lib yopib qo'ygan bo'lishi mumkin. Jag'da bu ichki tarafida trainishin 3 shoxli nerv bor. O'sha siqilib qolsa ham bo'yinda atrofidagi muskullarni spazmga tushirib, o'sha arteriyani qisib qo'yishi mumkin. Bo'yin umurtqalarida grija, protruziya holatlarida o'sha arteriyani qisib qo'yishi mumkin. 50-30-70% qisib qo'yishi mumkin. O'shalarda shovqini quloqqa eshitiladi. Qanchalik ko'p siqilganiga qarab shovqin shunchalik kuchli bo'ladi. Endi biz kineziologiyada lechenie qilinmaydigan, klassik meditsinada davolaniladi deganim qon tomirida ateroskleroz bo'lsa, ya'ni qon tomir devorida xolesterin to'planib, qon tomiri devori qalinlashib, ichi toraygan bo'lsa bo'shlig'i, undagi u kamdan-kam holatlarda uchraydi, quloq ostidan o'tgan arteriyada o'sha holatlarda kineziologik lechenie bo'lmaydi. Kineziologik faqat moddalar almashuvi to'g'rilanishining hisobiga
organizmda normal, ya'ni sog'lom holat tiklanganligini hisobiga moddalar almashinuvini tezlashadi-da, ma'lum vaqtda o'sha xolesterin, ya'ni aterosklerozni organizmda o'zi yo'qotadi. Bunga uzoqroq vaqt ketadi. Ikkinzologiyadan tashqari dori ham qo'shish kerak bo'ladi. Ya'ni ateroskleroz xolesterinni kamaytiradigan dorilar qo'shish kerak. Undan boshqa holatlarda 70-80% holatlarda kinezologiya bilan davolasa bo'ladi. Keling, hozir gapirgan narsalarimizni amaliyotda ham sinab ko'rsak, ko'pchilikka qiziq. Xo'p, birinchi kinezologiya deganimizda muskullarni tekshirish. Muskulni tekshirish orqali baho beramiz organizmga dedik. Misol uchun, bu yerda deltasimon muskul bor. Bu bo'sh qo'ying qo'lingizda, bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying, tushiring. Qisqargan vaqtda qo'l ko'tariladi, bo'shashgan vaqtda qo'l tushish kerak. Har bitta muskulda o'zini funksiyasi bor. Endi sizni qo'lingizni 90 gradusga ko'taramiz deb, siz qo'lingizni tepaga ko'taring, men pastga bosaman. Yaxshi. Men bu men tepaga ko'taring deganimda miyadan tepaga ko'tarish emas, deltasimon muskul qisqarish kerak degan buyruq keladi. Chunki bu qisqarsa tepaga ko'tariladi. Siz normal qarshilik ko'rsatdingiz, ya'ni normal kuch bor. Endi men bu deltasimon muskulni qo'lim bilan qisqartiraman. Qo'lim bilan qisqartiraman, endi tepaga ko'taring. Qo'lingizda umuman kuch qolmaydi. Chunki nimaga? Bu muskulni ichida muskul tolalari bo'ladi. Aktin miyozin degan kichkina yuzlab tolalardan iborat bo'ladi. Ularni bittasi qisqarganda ikkinchisi bo'shashadi. Ya'ni faqat muskulni tolasi bo'shashgan vaqtda unga qon ko'proq kiradi, kislorod oziqa bilan ta'minlanib oladi. Keyin bunisi qisqarganda bunisi bo'shashadi. 0.3 sekunddan almashinib turadi ular. Endi qo'lingizni ko'targanimizda qisqardi, miyadan qisqarish kerak degan buyruq keldi, ko'tarildi. Men qo'lim bilan qisqartirganimda miyaga bu muskul qisqardi degan buyruq ketdi. Chunki qo'lim bilan qisqardim-ku, qisqartirdim. Qisqardi degan buyruq ketdi. Men 3 sekund ta'sir qiladi bu. 3 sekund, 4 sekund. Qo'lni bosdim, o'sha kuchingiz ketib qoladi bunda. Qo'lingizdagi kuch ketadi. Sababi miyaga qisqardi degan buyruq ketdi. Miya boshqarsa 1.5 sekund borishga, 1.5 sekund kelishga vaqt ketadi. 3 sekunddan keyin yoki chuqur bir nafas organizmdan keyingina bu vastanovleniya bo'ladi. Ungacha ishlamaydi. Bu normada ishlayapti degani, muskulni tollari qisqarib bo'shashyapti degani. Agar men muskulni tekshirganimda kuch bo'lmasa, boshida o'zi kuch bo'lmaydigan bo'lsa, qaysidir nerv sohasida qisilish bo'lishi mumkin, mana shu muskulga bog'liq qaysidir sohada problema bor. Uni topib davolayman. Yoki boshida kuch bo'ldi, qisqartirdim. Qisqartirgandan keyin ham kuch bo'ladigan bo'lsa, bu masalada tushmaydigan bo'lsa, bu degani miya boshqarmayapti. Bu muskul doimiy spazmda turibdi, bo'shashmayapti. Qisqarib bo'shash kerak-ku. Qisqarib bo'shashda misol uchun yuraydi biz doimiy 24 soat uradi deymiz. Unaqa emas. Ichidagi muskullar qisqarib bo'shashishini hisobiga 12 soat ishlaydi, 12 soat dam oladi. Bu spazmda turadigan bo'lsa 24 soat ishlaydi. 24 soat ishlagandan keyin bu muskulingiz tez charchaydi. O'ziga oziqa kelmaydi. Xuddi oyoqdagilar ham. Shunaqa spazmingiz bo'ldimi, tez-tez tomir tortishib qolaveradi, ayniqsa orqa tarafdan. Tez charchaysiz, ozgina yurgandan keyin o'tirib olmasangiz, o'zingizni kuch to'plab olmasangiz yura olmaysiz. Bu holat ko'p uchraydi. Qo'lda ham xuddi shunaqa, qo'lingiz tez tolib qolaveradi. Chunki bular o'tirib dam olsangiz ozgina oziqa keladi. Bo'lmasa doimiy spazmda turishini hisobiga tez charchaydi. Kinezologiyada o'sha muskulni holati topiladi. O'sha holat yaxshilanguncha sababi qidirib topiladi-da davolanadi. Shu yerda sabab topib davolangandan keyingina o'sha tekshirayotgan muskulimiz normada ishlab boshlaydi. Asosan mana o'tirib ishlaydiganlarda oyoq uvishishi, qo'l uvishishi ko'p kuzatiladi. Aynan mana shu holatlarga ham sizlarda davo choralari bormi? Davo choralari bor. Bunda o'tirib ishlaydiganlarda nima bo'ladi? O'tirib ishlagan holatingiz, o'tirgan holatingizda ma'lum organizmdagi ma'lum muskullar nagruzkada turadi. Tik turganingizda ma'lum muskullar, yotganingizda ma'lum muskullar ishlaydi. O'sha o'tirgan holatingizda 15 minut, 20 minut, yarim soat o'tirganingizdan keyin o'tirganingizda ishlaydigan muskullar charchaydi. Ya'ni qon aylanishiga muskul doimiy qisqarib bo'shashib turadi. Biz tinch holatda turibmiz deymiz, lekin muskullar ichkarisidagi tolalar qisqarib bo'shatishgan holatda turadi. Tonus saqlash uchun faqat o'lgan holatdagina muskullar ishlamaydi-da. Boshqa holatda uxlaganimizda ham muskul qisqarib bo'shashib turadi. Doimiy tonusini saqlab turadi. Oyoqdagi muskullar ishlab, normalni ishlasa qisqarib bo'shashishining hisobiga o'rtasidan o'tgan qon tomirlarida u haydaydi, qonni tepaga haydaydi, muskul qisqarib bo'shashishining hisobiga. Muskulda slabost bo'ladigan bo'lsa, o'sha qon aylanishi buziladi. O'tirgan holatimizda yarim soat o'tirdik, muskullar charchadi. Qisqarib bo'shashish qiyinlashib qoldimi, qon aylanishi ham qiyinlashadi. Qon aylanish qiyinlashgan sayin qon dimlanishi ko'payadida, o'zi organizmda qon isiti berib turadida, yaxlash uvishlarda faqat qon aylanishini hisobiga organizm issiq holatda turadi. Sovuqqonli hayvon, ilon,
o'shanaqa hayvonlarda kaltakesaklar sovuqqonli bo'lganligi uchun ularda tashqarida 40 gradus bo'lsa ular ham 40 gradus bo'ladi, 10 gradus bo'lsa 10 gradus bo'ladi. Qon aylanishi insondagidek bo'lmaydi, issiqqon hayvonlarnikidek bo'lmaydi. Issiqqon faqat qon orqali isitib beriladi. Buni oldini olishda uy sharoitida qanaqa mashqlar tavsiya qilasiz? Mashqlar o'sha kasallikning yengil holatlarida yoki profilaktik oldini olish maqsadida YouTube kanallarimizda ham bor, boshqa YouTube kanallarida ham bor. Oyoq muskullariga mashqlar bajarish kerak. Yengil gimnastika, ertalabki badan tarbiyani doimiy bajarib yurish kerak. Uje oyoqda qirsillashlar bo'lib, oyoqda shishlar paydo bo'lgan bo'lsa, ularni birinchi vrachga murojaat qilgan holatda asosiy sababi topib, bartaraf qilingandan keyingina mashqlar bajarsa bo'ladi. Chunki muskul bo'shashib, nagruzka tushib, oyoqlarda shish holatida u oyoqqa mashq bajaraman desa, jarayonni kasallikni tezlashtirib yuboradi. Tushunarli. Yani hozir mana o'tirib ishlaydiganlar haqida gaplashdik. Tik oyoqda turib ishlaydiganlar ham bor. Masalan, 30 daqiqa yoki 40 daqiqa tik oyoqda turgan odamdiki, juda ham og'rib ketish holatlari kuzatiladi. Mana masalan, shaxsan o'zimda ham bo'ladi bu muammo. Bu nimadan kelib chiqadi va uni davo muolajalari qanday? Bu aytganingizda bu o'zimda ham uchragan. Tik turgan holatda ham boy aytganimdek ma'lum mashqlar ishlaydi, ma'lum muskullar ishlaydi. Ular charchagandan keyin oyoqda toliqish, og'riq, bo'g'imlarda og'riq boshlanadi. O'zim endi men tibbiyot sohasida o'qib yurgan vaqtlarimda diagnostika UZI'ni ham tugatganman-da, o'sha vaqtlarda ustozimiz UZI'da kasal ko'rganda biz tik holatda uni kuzatar edik. O'tirib bo'lmaydi, chunki kasal ko'riladi, ko'riladi. 15 minut, 20 minutdan keyin ayniqsa boldir soham oyog'im butun og'rib boshlardi. Birinchi boldir sohamda boshlanardi og'riq. Uje vaqt o'tgan sayin butun oyog'imga tarqab, chida bo'lmaydigan og'riq bo'lardi. Uje 15 minut, 20 minut, yarim soat zo'rg'a chidar edim. Keyin borib yerga bo'lsa ham, boshqa joyga bo'lsa ham o'tirib olib, 5 minut o'tirganingizda boyagi muskullar bitta dam oladi-da, kislorod keladi, sal oziqlanadi. Keyin yana borib qarardim. Qiziqsam ham ulojiq yarim soatdan uzoqqa chiday olmasdim. Boshqalarda ham xuddi shu holat bo'ladi. Men bu kinezologiyani o'rganganimdan keyin o'rganish davomida o'zimda lichini qildim. Hozir kun tartibimiz o'zi ishimiz 9 dan kechki soat 6 gacha ish vaqtimiz. Lekin kasal ko'pligini hisobidan viloyatdan keladi kasallar, ba'zilari bilmasdan, yozdirmasdan keladi. O'shalarni hisobiga 6 da 7 da ish boshlaymiz ko'pincha. Va navbatga sig'may qoladi degan 6-7 dan kechki soat 7-8 gacha ishlagan vaqtlarimiz bo'ladi. 12-13, 14 soatlab ishlaymiz. Keyin bemorlar ko'pligini hisobiga dam olishsiz ishlaymiz. Abedga yarim soat ajratsak, boshqa paytda doimiy kasal bilan tik holatda ishlaymiz 12-14 soat, lekin oyoqda toliqish degan narsa bo'lmaydi. Bu hammasi muskullarni normal holatga keltirgandan keyin normal odam 10 kilometr yurmaydimi? Bir xil tempda yuradigan bo'lsa, toliqish, charchash, og'riq hech narsa bo'lmasligi kerak. Faqatgina yugurganda tez energiya sarflanishini hisobiga charchaydi. Bir tempda, bir xil maromda yuradigan bo'lsa, 10 kilometr yuradimi, 20 kilometr yuradimi, og'riq bo'lmasligi kerak. Insonlarimizga, umuman olganda biz kuzatib turgan yurtdoshlarimizga so'z oxirida maslahatlaringiz bo'lsa, marhamat. Bu bizga kelayotgan faoliyatimizda kuzatyapmiz, asosiy bemorlarimiz 50, 40, 60 yoshdan oshgan bemorlar ko'pchiligi. Biz ularni davolash jarayonida davo muolajasi ancha vaqtgacha cho'ziladi va qiyinroq bo'ladi, qiyinchilik tug'diradi. Ularda o'sha ota-onasini yoshlar olib keladi, o'zlarida ham muammo bor, lekin kirmaydi. Otasini, onasini ko'rsatadi. O'zlarining muammosi bir kunda yo 2 kunda hal bo'ladigan muammolar, lekin o'sha 1 kun, 2 kunda hozir qilingan muolaja unda 5 yil, 10 yillik kelib chiqadigan kasalliklarni oldini oladi. O'sha kasalliklar kelib chiqmaydi. Hozir lichina qilinsa, hozir davolansa. Ko'pchilik yoshlarimiz hozir kam harakatlik, ya'ni o'tirib ishlaydi. Internet, mana bu telefon ko'payib ketgan, mashinada yuradi, doimiy o'tirish holatda, kam harakatlik holatda bo'ladi, sog'lig'iga betibor bo'ladi. O'shalar vaqtida o'zini kinezologiya o'zi kasallik davolash emas, kasallikni oldini olish da ko'proq kerak bo'ladigan soha hisoblanadi. Yoshlarimiz vaqtida o'zini ko'rsatib tursa, 6 oyda, 1 yilda o'zini ko'rsatib tursa, keyingi kelib chiqadigan kasalliklarni bartaraf qilgan bo'lamiz. Misol uchun mashinani, oddiy mashinani misol keltiradigan bo'lsak, yangi mashina olsangiz, uni 6 oyda, 3 oyda ustiga ko'rsatsangiz, usta ko'radida hamma joyi yaxshi ekan deydi. Nimasidir bitta joyi, ikkita joyi buzilgan ekan, o'shani to'g'rilab qo'yadi, bo'ldi, ketaverasiz. Ya'ni 6 oy, 1 yil ketaverasiz. Eski mashinani olib kelsangiz,
uni sozlagunicha qancha vaqt ketadi, xarajatingiz ham o'shancha ketadi. Xuddi o'shanga misol keltirsak bo'ladi. Yoshlar o'zi ma'lum paytda 6 oyda, 1 yilda o'zini bir marta ko'rikka olib kelib tursa, keyingi keladigan kasalliklarga duch kelmaydi. Rahmat foydali ma'lumot uchun. Söz oxirida, demak, qayerga qanday qilib murojaat qilishlari mumkin bizni kuzatib turganlar? Bizani Delta klinikamiz Yunusobod 9-dahasi, orientir Zenit chorrahasida joylashgan. Demak, sog'lig'ingizga befarq bo'lmasangiz, hech qanday operatsiyalarsiz yoki dori-darmonlarsiz shifo topaman desangiz, Delta klinikasiga albatta murojaat qiling. Bugungi suhbatimiz juda ham bir sog'lig'ingiz uchun, hayotingiz va yaqinlaringiz uchun ham foydali bo'ldi deb o'ylayman. E'tibor bilan kuzatganingiz uchun barchangizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu video birinchi qism. Biz natijalar bilan ham sizga video taqdim qilamiz. Bir necha kunlardan so'ng albatta videoga bittadan like bosib qo'yishni, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. UzGlobal TV